Assalomu alaykum. Yana bir hafta ortda qoldi. O'zbekistonda ana shu hafta ichida ro'y bergan eng muhim voqea hodisalarini odatdagidek haftalik dajestimizda e'tiboringizga havola qilamiz. Har bir hafta dajesti avvalida va oxirida kelayotgan hafta bizga yaxshi xabarlarni ko'proq taqdim etsin deb niyat qilamiz. Umidimiz mana shunday kunlarga ham yetib boramiz. O'zbekistonda oliy ta'lim olishga qiziqish bildirayotgan yoshlar soni yildan yilga kamayapti. Bu yil oliy va professional ta'lim muassasalariga qabul uchun jami 894 ming abituriyent ro'yxatdan o'tdi. Bu o'tgan yilgi abituriyentlar sonidan 14%ga, 2 yil oldingi ko'rsatkichdan esa 36%ga kam. Taqqoslash uchun bu borada rekord o'rnatilgan 2020 yili 1,5 million yoshlar, ya'ni 2024 yilga qaraganda 66%ga ko'p abituriyent o'qishga topshirgandi. Bu raqamlarga qo'shimcha tarzda maktab bitiruvchilari va umuman 30 yoshgacha bo'lgan aholi soni yildan yilga sezilarli oshib borayotganini inobatga olsak, O'zbekistonda oliy ta'lim olishga qiziqish so'niyapti deb bemalol aytish mumkin. ChatGPT sun'iy intellektining fikricha, rivojlanayotgan mamlakatlarda talaba bo'lishga da'vogar yoshlar sonining kamayishi avvalo iqtisodiy omillarga bog'liq bo'ladi. Bu oilalarning kontrakt to'lashga qurbi yetmasligi, mehnat bozoriga ertaroq kirib kelish oliy ta'lim olishdan ko'ra afzalroq bo'lib qolishi, ta'lim sifati esa jozibali emasligi kabi omillar bo'lishi mumkin. Tadqiqotlarda iqtisodiy o'sishning tezlashishi va oliy ta'limga bo'lgan talabning ortishi o'rtasida kuchli bog'liqlik borligi aniqlangan. Aksincha holatda esa iqtisodiy o'sish sekinlashishi natijasida oliy ma'lumotli bo'lishga qiziqish susayadi. Bu esa mamlakatdagi inson kapitalining sifatini tushirib, iqtisodiy o'sishni battar sekinlashtiruvchi omilga aylanishi mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev 30 iyun yoshlar kuni arafasida yoshlar bilan uchrashib, ular uchun ta'limda yangi imkoniyatlar ochilishi haqida e'lon qildi. Davlat rahbarining so'zlariga ko'ra, yangi o'quv yilidan boshlab oliygohlar qoshidagi 73 ta akademik litseyda tajriba tarzida xalqaro bakalavriat va A-level dasturlari joriy qilinadi. Bu dasturlar asosida sertifikat olgan o'quvchilar o'sha oliygohga imtihonsiz kontrakt asosida qabul qilinadi. Hozirda chet elda o'qimoqchi bo'lgan yoshlar matematika, ingliz tili va ilmiy fikrlash bo'yicha SAT imtihonini topshiryapti. Bu testlarda 75%dan yuqori natija ko'rsatgan o'quvchilar xorijdagi eng nufuzli oliygohlarga grant yutyapti. Endi bunday yoshlarni o'zimizning oliygohlarga ham grantga qabul qilamiz, dedi prezident. Shavkat Mirziyoyevning ma'lum qilishicha, endilikda oliygohlarning 1- va 2- kurslardagi fanlar texnikumlar bilan uyg'unlashadi. Texnikumning 1- va 2- yilini yaxshi o'qigan yoshlarga diplom beriladi va ular o'qishini oliy ta'limda 2- yoki 3- kursdan boshlab kontrakt asosida davom ettirishi mumkin bo'ladi. Ishlayotgan yoshlar esa 2 yillik staj to'plagandan keyin ish beruvchining tavsiyasi bilan oliygohga kontrakt asosida o'qishga qabul qilinadi. Bundan tashqari IT sohasida o'zini o'zi band qilgan yoshlarga IT park rezidenti maqomi berilib, ular 3 yil muddatga barcha soliqlardan ozod qilinishi e'lon qilindi. IT ta'lim va umuman har qanday sohani fundamental shart-sharoit elektr energiyasisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Yozning jazirama quyoshi ostida o'tgan haftadan trillionlab mablag' ajratilayotgan energetika tizimi 5 baho bilan o'tdi deb bo'lmaydi. Hatto poytaxt Toshkentning markaziy nuqtalarida ham yana soatlab elektr uzilishlar ro'y berdi. Va bunday uzilishlar yoz oxirigacha davom etishi ehtimoli yo'q emas. O'zgidromet prognoziga ko'ra, iyul oyida va avgust oyining boshida anomal issiq kuzatilishi mumkin. Sinoptiklarning ma'lum qilishicha, payshanba kuni Toshkentda o'rtacha sutkalik havo harorati ko'p yillik me'yordan 6 daraja yuqori bo'lgan, lekin bu hali anomal ko'rsatkich emas. Temiryo'lchilar esa bu fikrga qo'shilmaydi. O'z temir yo'l yo'lovchi kompaniyasining fikricha, respublikamiz hududida keskin anomal issiq ob-havo kuzatilmoqda. Bunday sharoitda temir yo'l relslari qizib ketadi. Shu sababli harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida poyezdlar tezligini sekinlashtirishga qaror qilingan. Natijada relslar qatnov grafikidan kechikishi, poyezdlardagi konditsionerlarning ish quvvati pasayishi mumkin. Xullas, poyezdga chiqadigan bo'lsangiz, yelpig'ich yoki mini ventilyator oling. Energetika mavzusiga qaytsak, avvalgi dajestimizda tabiiy gaz va elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmi kamaygani haqida xabar bergandik. 27 iyun kuni Energetika vazirligi Statistika agentligi bergan bu ma'lumotlarning ayrimlarini rad etib chiqdi.
Vazirlikka ko'ra, may oyida elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmi kamaymagan, aksincha 5.8% ga oshgan. Shu bilan birga o'tgan oyda iste'molchilarga yetkazib berilgan elektr energiyasi miqdori o'tgan yilning mayiga qaraganda 5.7% ga kamaygan. Rasmiy izohga ko'ra, iste'molning kamayishiga tariflar oshgani, natijada aholi elektrdan tejamkorlik bilan foydalanishiga o'tgani sabab bo'lgan. Tabiiy gaz qazib chiqarishdagi pasayish esa Qandim gazni qayta ishlash zavodi va Jarquduq gazni kompleks tayyorlash qurilmasidagi rejaviy ta'mirlash ishlari va boshqa texnologik sabablar bilan izohlandi. Agar bu izohga ishonsak, zavod va qurilmadagi ta'mirlash ishlari tugagandan keyin gaz qazib chiqarish yana avvalgi holatiga qaytishi kerak. Eslab qolamiz. Jiddiyroq aytganda esa yillar davomida ortga qaytmasdan ko'rinish olgan tendensiyani shunchaki bir ikkita qurilmani ta'mirlab qo'yish bilangina to'xtatib bo'lishiga albatta ishonish qiyin. Gaz qazib olish kamayishi fonida chorshanba kuni O'zbekistonda Rossiya bilan hamkorlikda kam quvvatli atom elektr stansiyasi qurish bo'yicha imzolangan shartnoma kuchga kirdi. Shu kuni Jizzax viloyatidagi tanlangan maydonda Rosatom vakillari ishtirokida qurilish ishlarini boshlash uchun shtab tashkil etildi. Bu yerda uzoq yillar davom etadigan qurilish jarayoni uchun avvaliga zarur infratuzilma va quruvchilar shaharchasi barpo etiladi. Forish tumanida barpo etiladigan AES Markaziy Osiyodagi yagona atom stansiyasi bo'lmasligi mumkin. Shu hafta jurnalistlar bilan uchrashgan Qozog'iston prezidenti Qosim Jo'mart To'qayev mamlakatda AES qurish masalasi shu yil kuzda referendumda ovozga qo'yilishini aytdi. O'zbekistonda esa referendum bo'lmasa-da jamoatchilik muhokamalari o'tkazilishi kutilmoqda. Bu haqda O'zatom agentligi direktorining maslahatchisi Qosim To'xtaxonov ma'lum qildi. Referendum masalasiga kelsak, konstitutsiyamizga ko'ra bu masalalar bo'yicha referendum o'tkazishga hojat yo'q, lekin biz tabiiy ravishda joylarda jamoatchilik muhokamalarini o'tkazamiz, dedi O'zatom rasmiysi. Jizzaxdagi Build Your Dreams Uzbekistan zavodida yig'ilgan elektromobillarning eng birinchilari xaridorlarga yetkazib berishga tayyor. 27 iyun kuni bu viloyatga borgan prezident Shavkat Mirziyoyev Chezor va Song Plus Champion rusumli ilk elektromobillarda dastxat qoldirdi. Shu yerda davlat rahbariga mahalliylashtirish bo'yicha rejalar taqdimot qilindi. Rasmiy xabarga ko'ra, loyihaning hozirgi birinchi bosqichida zavod yiliga 50 ming dona elektromobil ishlab chiqarish quvvatiga ega. So'nggi 3-chi bosqichda bu ko'rsatkichni 500,000 yetkazish ko'zda tutilgan. Butlovchi qismlarni mahalliylashtirish ishlari bamper, oyna, lak bo'yoq, plastik qismlardan boshlanishi kutilyapti. Keyinchalik elektromobilning asosiy qismi bo'lmish akkumulyator va elektr dvigatel, alyuminiy qismlar, shinalar va o'rindiqlarni ham o'zimizda ishlab chiqarishga o'tilishi aytilmoqda. Xitoylik investorlarning BYD importini cheklash bo'yicha yo'llagan so'roviga O'zbekiston hukumatining javobi qanday bo'lishi hozircha ma'lum emas. Avvalroq bu borada 1 iyulgacha takliflar ishlab chiqilishi belgilangan edi. Bu holatda cheklovning notarif xarakterida bo'lishi ehtimoli, qolaversa gap faqat BYD brendi ostidagi avtomobillar haqida ketayotgandan kelib chiqilsa, Jahon savdo tashkilotiga a'zolik ham bu cheklovga qarshi chora bo'la olmaydi. Bu hafta yana nimalar ro'y berdi? Qonunchilik palatasi chet el fuqarolarini nomaqbul deb topuvchi qonunni qabul qildi. Unga ko'ra, chet el fuqarolari O'zbekistonning suvereniteti, axlatligi va xavfsizligiga tahdid soluvchi, adovat qo'zg'atuvchi, xalq sha'ni, qadr-qimmati va tarixini kamsituvchi nutq va harakatlari uchun O'zbekistonga kirishi taqiqlanadi. Agar mamlakatda bo'lsa, deportatsiya qilinadi. 3-ta o'qishdan so'ng hujjat Senatga yuborildi. Hovli uylardan iborat mahallalarda servis kompaniyalari tashkil etiladigan bo'ldi. Prezident huzuridagi taqdimotda aytilishicha, servis kompaniyalari tajriba tariqasida 208 ta mahallada tashkil etiladi. Ular ko'chalar va ariqlarni obodonlashtiradi, ko'chat ekadi, parvarishlaydi, shartnoma asosida kommunal tarmoqlarni ta'mirlash, chiqindilarni saralash va tashish xizmatlarini ko'rsatadi. Servis kompaniyalarini yollash uchun mahallalarga har oyda 20 million so'mdan mablag' ajratilishi kutilmoqda. Farg'onada Lachettining gaz balloni portlashi oqibatida bir kishi halok bo'ldi. Voqea Rishton tumanida 27 iyun kuni ro'y berdi. 52 yoshli haydovchi mashinasini tuman markazidagi dehqon bozori hududiga to'xtatib, bozorga kirib ketgan vaqtida mashinaga o'rnatilgan gaz ballon portlab ketgan. Oqibatda shu atrofda bo'lgan fuqarolardan biri jarohatlanib, tibbiy muolajalarga qaramasdan vafot etgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi.
Mening bog'im loyihasida yashil jamoat bog'larini tashkil etish bo'yicha tashabbuslarga ovoz berish boshlandi. O'zbekistonliklar 6-iyul soat 10:00 gacha ochiq byudjet portalidagi 738 ta tashabbusdan birini qo'llab-quvvatlash mumkin. Eng ko'p ovoz to'plagan 200 dan ortiq tashabbus g'olib deb topiladi va ko'rsatilgan manzilda yashil bog' tashkil etish ishlari boshlanadi. Bu yilgi birinchi mavsumda loyihaga jami 52 milliard so'm Har bir g'olib tashabbusga esa 250 million so'mgacha mablag' ajratilgan. Bekobodda ichki ishlar binosidagi o'lim holati bo'yicha bir xodim qamoqqa olindi. Gumondorning shaxsi va lavozimi ochiqlanmayapti. Jami necha nafar ichki ishlar xodimi tergovga jalb etilgani ham ma'lum emas. Marhumning akasi Kun.uz bilan suhbatda ukasini ichki ishlar xodimlari 5-6 kishi bo'lib do'pposlaganini aytdi. Hafta davomida shuningdek Farg'onada sog'lom odam ruhiy kasalliklar shifoxonasiga joylashtirilgani ham faollarning xavotirga sabab bo'ldi. Holat uchun bor yo'g'i shifokorga hayfsan berilgan. Haftaning muhim voqealari shulardan iborat edi. Yakshanbangiz maroqli o'tsin. Keyingi haftada uchrashguncha.